Assalomu alaykum, Fayzli oshxonaga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda kuz taftini beruvchi yumshoqqina sinabon pirogini tayyorlaymiz. Kanalimiz rivoji va yangi retseptlar bilan sizlarni ko'proq xursand qilishimiz uchun iltimos layklar bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Ishni xamir uchun apara tayyorlashdan boshlaymiz. Idishga 250 ml iliq sut, 10 gram quruq droja. Men asosan Baker Dream drojalarini ishlataman. Ahamiyat beringlar, buni podelkalari ham ko'payib ketgan. Aynan shu upakovkasidagi originali bo'ladi. 1 osh qoshiq shakar, 2 osh qoshiq un solib, hammasini aralashtiramiz. Va ustini yopib, 15-20 daqiqaga apara ko'pirib chiqqunicha xonada qoldiramiz. Tayyor aparani xamir qoradigan idishimizga qo'yib, 60 gram yumshoq xona haroratidagi sariyog', 2,5 osh qoshiq shakar, 1/2 choy qoshiq vanilin, choy qoshig'ini uchida tuz va ketidan bir dona tuxum solib, hammasini aralashtirib yuboramiz. Endi yaxshi oliy navli unni oz-ozdan solib, yumshoq xamir qorishimiz kerak bo'ladi. Umumiy hisobda menda xamir uchun taxminan 400 gram un ketdi. Mana, juda ham yumshoq, qo'lga yopishmaydigan xamirimizni qorib oldik. Endi bu zuvalani idishga qo'yib, ustini yopamiz. Va oshib chiqunicha issiq joyda 1-1,5 soatga qoldiramiz. Xamirimiz ko'rganingizdek 2-3 barobar oshib chiqdi. Uni un sepilgan stolda kattaligini taxminan 30 ga 40 sm qilib, bir tekisda ochib olamiz. Xamirga 70 gram yumshoq sariyog'i suramiz. So'ng 4-5 osh qoshiq shakarga 15 gram koritsa, ya'ni dolchinni aralashtirib, xamir ustiga sepib chiqamiz. Endi bu xamirdan taxminan 4,5-5 sm lentachalik kesib chiqishimiz kerak bo'ladi. Boshlanishiga lentalarni qo'ldan kelgancha ust-ust o'rab, pishiriq qog'oz solingan qolipga qo'yamiz. So'ng qolgan lentalarni qolip ichiga mana shunaqa ko'rinishda pirogimiz atrofiga o'raymiz. Ishlatayotgan qolipimiz kattaligi 22 dan 30 sm bo'lishi lozim. Pirog ustini ozgina bosib tekislaymiz. Ustiga shakarli koritsadan ozgina sepib, selofan paket yopib, 20 daqiqa oshgunicha kutamiz. Endi buni 180 darajada qizigan duxovkaga taxminan 25 yoki 30 daqiqaga pishirgani qo'yamiz. Mana pirogimiz pishib chiqdi. Pirog ozgina ilivagunicha krem tayyorlab turamiz. Krem uchun bizga 125 gram xona haroratidagi krem chiz va 3,5 osh qoshiq shakar upasi kerak bo'ladi. Kelasini venchik yoki mikserda aralashtiramiz. Shu bilan kremimiz tayyor. Kremni ilagan pirog ustiga suramiz.
juda ham mazali, yumshoqqina pirogimiz tayyor bo'ldi. Ushbu video retseptni tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Fazloshxona kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bundan tashqari kanalimizning Instagram sahifasi ham mavjud. U yerda biz YouTube ga chiqmaydigan retsept va foydali tavsiyalar bilan bo'lishib turamiz. Shuning uchun albatta Instagram sahifamizga ham obuna bo'lib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr.